Gullarimiz to'rt xil расцветка da bo'ladi. Narxlari gul olishdan qat'iy nazar, uchta guldan ko'proq gul olsa, men uchun оптом Bu hisoblanadi. bilan birga bir. Narxi 250 ming so'm. Yana ham arzonroq variantlarini ko'rsataylik. Narxi 190 ming so'm. Mana 90 ming so'mdan bu, bo'yi 150 santimetr. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Sizlar bilan yana men, Isfandiyor Dehqonov. Bugun sizlarga yana narx-navolarimiz haqida to'liqroq variant beramiz. Chunki oldingi videoyimizda ozgina kamchilik bor ekan. Kamchiligimizni bugun to'g'rilab ketamiz qo'ldan kelgancha. Kommentariyada ko'rib, o'qib chiqdim. Narx-navolarni yaxshiroq, aniqroq yoritib bermabsizlar. Gullarni ko'rdik, chiroyli ekan, faqat narxini aniq aytinglar deyapti. Bo'ldi, gap so'z yo'q, xudo xohlasa bugun narxlarni aniqroq и оптом oladiganlarga yana ham arzonlatib beramiz. Assalomu alaykum, Barno opa. Va alaykum assalom, Isfandiyor, xush kelibsizlar. Xush ko'rdik. Yana bu do'konni tashrif buyurdik. Hozir qarang, Barno opa, o'tgangi videoyimizda ozgina kamchilik bo'libdi. Bugun shu kamchilikni to'ldirib ketamiz. Ko'p muhokamaga sabab bo'lgan narsa, gullarni narxlarini aniqroq yoritmabsizlar debdi. Hozir shunga bahor gullarimizni ham ko'p so'rashgan, декоративный gullarni ham, shularni birinchi bo'lib bahor gullardan boshlasak, narx navosini aytishdi. Bo'ldi, tushundim. Mana bu yerda bahor gullarini ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, bahor gullarimiz hozir размер lari tugab qoldi. Hozir eng kichkina размер im bilan katta размер im qoldi. Xo'p, bahor gullarimiz to'rt xil расцветка da bo'ladi. Narxlari 950 ming so'm. Agar оптом olganlarga, bizda оптом deganim qanaqa, mendan gul olishdan qat'iy nazar, uchta guldan ko'proq gul olsa, men uchun оптом hisoblanadi. Menga qanaqa kichkina kattasini farqi yo'q, оптом narxda qilib beraman. Hozirda bu gulimizni 950 ming so'm deb baholayapmiz. 950 ming so'm. 950 ming bahor so'm, bo'yi 230, 220 santimetr chiqadi. Aha. Bu gulimiz bor, bu kichkinaroq variantimiz. Bu gulimizni bo'yi 120 santimetr chiqadi. Buni narxi 280 ming so'm qilib beramiz. Buni to'rt xil расцветка lari bor, xohlagan rangida tayyorlab beramiz. Aytganimizdek, uchtadan oshig'i bo'lsa, оптом hisoblanadi, keyin narxi o'tib beriladi оптом iga. Xo'p, bu tomon. Keyin bu gulimizdan boshlasak, mana bu gullarimiz bor, bo'yi 70 santimetr chiqadi. Mana buni ko'rsangiz bo'ladi. Men hozir do'kon narxida 160 ming so'm kamini qilib beraman. Internet orqali savdolashilmaganligi uchun 130 ming so'mdan, agar оптом ga oladigan bo'lsa, yana ham narxini tushirib beraman. 130 ming so'm donaga. Donaga aytilyapti hozir. Narxlarini, nimalarni, расцветка larini ko'rsatsangiz bo'ladi bu yerda. Birbirlarimiz bor. Keyin bu размер da gullarimiz bor. Bularimiz bo'ylari 130, 140 santimetr chiqadi. Bularimiz 250 ming so'mdan. 250 ming so'm. Mana bu Bu ham tabiiy bunisi bilan ham. birga bir. Aha. Bu ham shunaqa 250 ming so'm. Keyin mana bu yerda расцветка larini ko'rsak bo'ladi, mana boshqacha bunaqada выбор larini. Bular ham 250 ming so'mdan. 250 ming so'm. Mana bu tarafni ko'rsangiz, bular ham shunaqa 250 ming so'mdan. И mana 250 minglik gullarni yana ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana bular ham 250 ming so'm. Oldidagini ko'rsatsangiz bo'ladi. Bular ham xuddi shunaqa narx. Yaqinroqdan ko'rsatsangiz, bundan живой ga o'xshab turadi. Живой bilan birga bir. Narxi 250 ming so'm. Qaytaraman. Donaga bu. Agarda uchtadan oshiq bo'lsa, aytib o'tgandek, оптом iga arzonlatib beriladi. Bu ham shunaqa mana. Xo'p, bu декоративный gulimiz. Buni ham aytaylik-da. Декоративный gulimiz yangilik bo'lgani uchun hozir buni narxini 900 ming so'm qilib belgiladik. Agar uchtadan baland ko'proq olgan odamga buni ham kamini tayyorlab beramiz. Декоративный daraxt gul mana. 900 ming so'm narxi, kamini qilib beriladi. Bularimiz mana bu. Bularimiz yangilik, bambuk daraxti deb keldi hozir. Bu ham shunaqa narxda, hozir 1 million narx belgiladik. Buni ham kamini qilib beramiz. Bu baland bo'yi, ichi gulida. Buni boshqa gruppalarda ko'rsa, agar buni ko'pgina ozligiga qarab bo'ladi. Bizda buni ko'proq qilib tayyorlaganmiz. Mana shoxlari ko'proq, ko'rsatsangiz bo'ladi orasida. Qimmat deysa, buni bargi ko'proq bizdagisi. Yana buni ozroq tayyorlab ham narxini kamaytirib qilsak bo'ladi. Narxi? Narxi 1 million so'm. 1 million so'm. Bunimiz bu qanaqa daraxt bu? Bu yangilik daraxt. Bunimizni narxi 850 ming so'm. 850 ming so'm. Bu ham xuddi shuni расцветка si, и ko'rinishi boshqacharog'i. Buni narxi ham shunaqa 850 ming so'm. И keyin bunaqa gullarimiz kelgan, banan gullarimiz mana. Banan gullar. Bo'yi ikki yu 12 2 metrlarcha chiqadi. Buni narxi 500 ming so'm. 500 ming so'm. Buni ham shunaqa varianti bu ham. Bu uni sal bargi boshqacharoq Bargi varianti. boshqacha. Bo'ylari bir xil, mana olsangiz bo'ladi. Bunimizni narxi 700 ming so'm. 700 ming so'm. Buni ham bo'yi 2 metrdan oshiq. Mana bu tarafda ham. Bu tarafda ham. Bu tarafda ham karambak deb o'zimiz xalq tilida qo'yib olganmiz. Bu gulimiz ham bor. Buni narxi 500 ming so'm. 500 Bo'yi 180 santimetr. Mana bu yerda boshqacharoq, mana yo'l poloska aralashmagan, unaqa зеленый rangdagisini ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu ham shu narxda. Vibrlarimiz juda ham ko'p. Vibrlar ko'p. Mehmonxonaga, kuxnaga bemalol qo'yib, zallarga ham, hol koridorlarga ham qo'ysa bo'ladi chiroyli. O'zimizni bob yana ham arzonroq variantlarini ko'rsataylik. Arzonroq variantlarimizdan bu gullarimiz bor. Narxi 190 ming so'm. Agar optim oladigan narxlarga yana ham kamaytirib beramiz. 180, 170 unaqa qilib kelishilgan holatda qilinaveradi bular hozir. Bu ham ustidan ko'paysa agar narx kamayaveradi. Keyin undan ham arzon variantimiz bor. Bular bor mana. 90 ming so'mdan bu. Bo'yi 150 santimetr. 150 santimetr. Narxi 90 ming so'm. 90 ming so'm. Agar buni ham xuddi shunday 3 tadan oshiqcha ko'proq olgan obunachilaringiz uchun yana narxini tushirib beramiz. Mana har xil varianti bu yerda. Xo'p. Endi ichkariga kiramiz. Ichkaridagi gullarimizni ham narxini aniq aytib o'tamiz. Mana shundan boshlaylik. Mana buni hozir Xudo xohlasa yangi kelinchagimiz uchun tayyorlab berdik. Hozir tayyor bo'ldi bu gulimiz. Hozir buni 1 200 000 so'mga tayyorlab berdik. Gullari izolon, Turkiya izolon gullari bular mana yuviladi. Yuvib, artib ishlatsa bo'laveradi. Nam trяpkalarda ham artsa bo'laveradi buni. Bo'yi mana ko'rib turibsiz, 2,5 2,30 santimetr chiqadi. Даже undan ham baland. Buni mana bu tanlab olish imkoni bor. Endi bu yerda boshqacharoq varianti. Bu ham xuddi shunday narxda chiqdi hozir. Bu ikkalasi hozir zakazga ketyapti. Xudo xohlasa yana tayyorlab beraveramiz. Boshqa bunaqa tanlagan gullaridan. Aytsanglar, vibrlarni qilib beriladi. Xo'p, mana bu gullarimiz ham. Bu gullarimiz bor. Buni mana misol bunaqa temirli vazalarga, steklarli vazalarga qo'ysanglar bo'ladi. Buni narxi mana ko'rsanglar bo'ladi bo'yni, gullari ko'proq bo'ladi. 35 ming so'mdan, 30 ming so'mdan qilib beramiz. Yana ham buni ham ko'p olaman degan klientlar uchun narxlari yana optim narxiga tushiriladi. Hozir buni bitta nimasi, donasi? Bitta donasi, mana shu turishi vetkasi 30 ming so'mdan. 30 mingdan. Mana buni ranglari oq, ko'kidan, har xil ranglari bor. Bular asosan 3 xil rangda keladi. Mana shu rangda bor. Ranglarni har xil qilib, assortiment qilib bitta vazaga agar aytsak berasizlar buni ham. Bu ham eng anaqasi bor. Bundan daragul tayyorlasak ham bo'ladi. Agar kimgadir yoqayotgan bo'lsa, xuddi bahor guliga o'xshab bu maydaroq variantidan ham tayyorlab beramiz. Imkoniyati bor. Endi ko'proq sovg'a boblarini aytaylik, ixchamroq, sovg'a boblari podarkaga berishadi, misol tug'ilgan kunlarda. Shunga boblardan ko'rsating. Misol mana gullarni ham ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana. Masalan, mana hozirda biz rosa anaqa sovg'a bor. Yoshlarga ham, onalarga ham, misol tanish, yosh tanlamaydi bu gulimiz. Atirgul, modasi ham o'lmaydi, yuviladigan. Mana shu gullarimiz bor, narxlari 210 ming so'mdan. Mana chiroyli, yozuvlari bilan chiroyli qilib, dastavkalarni chiqarib beramiz. Buni mana rasvetka rangini ko'rsangiz bo'ladi. Qizil atirgulli variant. Ana hozir aytib o'tganingiz dastavkasini ham aytaylik. Dastavkamiz borning. Hozir Andijon shahriga bepul, a? Andijon shahriga o'zimizdan bo'ladi. Andijon tuman va 12 ta viloyatlarimiz barcha shahar tumanlariga klientimizni o'zini hisobidan bo'ladi. Bo'lsa kelishilgan holatda ular. Mana stoykali gullarimizni ham aytaylik. Stoykali gullarimizga ham talab bor. Chunki mehmonxonaga, kuxnaga, boshqa zallarga ham qo'ygani dekorativni bu ham. Mana bunimiz hozirda biz yangilik qilib o'zimiz tayyorladik buni. Izolon gullarni hozir bunaqa stoykaga tayyorladik. Buni narxi 650 ming so'm. Shu подставка si bilan birga 650 ming so'm. Buni qimmatligini sababi bunaqa qimmat narsa Gullari qilingan. yaxshi gullar Izolon, ekilgan. Original gullar. Keyin mana bu yoqdagi gullarni ko'rsangiz, mana nari tarafidagisi bor, mana bu yoq, hozir nariyoqqa o'tsak aniqroq ko'rinadi. U gullarimiz bor, uni narxi arzonroq bulari mana. Bu 650 ming so'm bo'lsa, bu gullarimiz 450 ming so'm. Mana gulini o'zi, mana obunachilaringiz farqlab olsa bo'ladi bu bilan buni. Bunga dekor narsalarimiz ko'proq ishlatilgan. Bunaqa patlardan qo'yilgan, bunaqa изолон турецкий gullardan qo'yilgan. Bunda bunaqa yiltiroq eski выпуска dagi gulimiz. Hozir buni narxi 450 mingga tushgan. Buniki 650 ming so'm. Keyin buni narigi изолон guldan yana ham kattaroq, богатый roq gulimiz bor. Bu gulimizni narxi 800 ming so'm bo'ladi. Подставка lari bilan birga. Aytganimdek, подставка bir xil, но gullarini qimmat arzonligiga qarab narxlar ko'tarilyapti. Gullarda farq bor. Gullarda farq bor, sifatida, katta Sifati zo'r, bu ham kichikligida. yuvilaveradi. Yuviladi, hamma gulimiz yuvilib ishlatsa bo'laveradi. Mana buni boshqacha расцветка sini ko'rsangiz bo'ladi. Sifatlariga gap yo'q, bunda ham hammasi zo'r. Mana bunimiz ham, ha, yangi Buni ham gul, yangi kelinchakka narigini qilsak, buni uy ko'rdiga olishdi. Hozir заказ ga tayyorladik buni. Buni narxi 1 250 ming so'mga tayyorlab berdik. Крупный olsangiz ham bo'ladi. Juda chiroyli, yangili выбор gullarimiz. Ranglari ham juda chiroyli, uyda ochadi, har qanaqa remontga to'g'ri keladi. Buni mana toshlari ham bor chiroyli. Bu hozirgina tayyorlandi bu. Bu hozir заказ ga tayyorlab berdik. Klientimiz qarab turibdi, olib ketadi hozir buni. И yana boshqalariga ham ranglarini gul yo bo'lmasa xuddi shu guldan ham tayyorlab beraveramiz. Xo'p, endi bu tarafdagi gullarimiz. Endi bu tarafdagi gullarimiz xohlasa mehmonxonaga, xohlasa кухня ga, xohlasa прихожка ga, qanaqa joyga bo'lsa aytaveradigan universal gulimiz. Tay temir подставка li. Buni narxi 700 ming so'm. 700 ming so'm. Sinmaydi, Narxi boshqa beriladi. bo'lmaydi. Bu расцветка rangi mana. Ko'k rangida. Buni ham rangi narxi 700 ming so'm. Bularimiz ham mana. Endi qandilli gullar, bular Qandilli. Stol stulni gullari. Misol mana gulimiz bor. Bu gulimizni narxi 550 ming so'm. Bu katta variantda bor. 18 tadan yuqori bo'lgan stol stullar uchun buni narxi 650 ming so'm. Mehmonxonalarga. Mehmonxonalar uchun bu gullarimiz bor mana. 450 ming so'm, 400 ming so'm, 380 ming so'm. Guliga qarab farqlanadi Guliga qarab, narxlari ham. Idishni baland pastligiga qarab narxlar qo'yilaveradi. Mana qadrdonlar, bahor gulimizni ko'k rangli variantidan ham bor. Mana buni narxlarini aytib o'tamiz. Bahor gullarimiz 1 million kamini qilib beramiz. 1 million narx belgiladik, kamaytirib beramiz. Kami bor bahor gullarimizni. Keyin bu malacha gulimizni bu kichikroq variantida bor. Bular 950 ming so'm, kamaytirib beramiz. Har bir aytgan narxlarimdan kamini qilib beramiz, скидка si bor. Mana bu gulni ko'rsatsangiz ham bo'ladi. Ofislar uchun, darvozaxonalar uchun, огород larga qo'ygan juda chiroyli gul. Декоративный gullar. Buni narxi декоративный gul. Buni narxi 1 200 ming deyapmiz. Buni ham kamaytirib beramiz. Buni bu расцветка sini ko'rsangiz bo'ladi. Bu ham xuddi shunday. Hozir tagida paqirchasini qo'yganim yo'q. Bunga o'xshagan paqircha bo'ladi tagida. Ha, demak shu Oq, ha, qo'yganda yana ham balandlashadi. Balandlashadi, ha, Yetadi. balandlashadi. Bu ham 1 200 kamini qilib beramiz. Yana yangilik gullarimizni aytaylik qani. Ha, yangilik gullarimiz yana bu gullarimiz kelgan liliya gullarimiz. Buni 4 xil расцветка si bor. 500 ming so'm deyapmiz, kamaytirib beramiz. Kami bor. Kelishilgan holda kamini qilib beramiz. И bu gullarimiz bor, juda katta, bo'yi baland, 220 buni bo'yi. Bunimiz ham 1 200 kamaytirib beramiz. Buni 4 xil расцветка da bor. Bo'yi kattaligi bu 250 mingdan boshlanadi. Eng kichkina размер i bo'yi 120 bo'ladi. Hozir bu eng kattasi. Bu gulimiz bor, 900, 1 200 ming kami bor deyapmiz. Buni ham kamaytirib beramiz. Bu ham yangilik bahor guliga o'xshagan gul, lekin yangicha gulini ko'rsatsangiz bo'ladi. Yangicha variantda bu. Bahor gulidan boshqacharoq. Buni oq rangi, ko'k rangi bor. Buni ham kamaytirib beramiz. 1 200 ming narx belgiladik. Kelishilgan holda Buni bo'ladi. narxi qancha edi? Buni narxi 1 million kami bor deyapman. Bu hozir eng katta varianti. Bo'yi 230 santimetr. Bu eng katta varianti. Balandligini ko'rib turibsizlar. Bundan yana kichikroq размер lari bor. Hozir narxlari arzonroq bo'ladi. 250 mingdan boshlanadi asosan buni narxi. Eng kichik 250 ming. 250 ming so'm. Bo'yi 120 bo'ladi. Yana bitta yangilik gulimiz bor ekan bu tarafda. Bu yana mana bitta yangilik gulimiz bor. Buni ko'rsanglar bo'ladi, yuviladi. Buni ham yuviladi. размер lari bor. Bu eng katta размер i hozir meni qo'limdagi. Buni narxi 950 ming so'm. Buni ham kamini qilib Kamini beramiz. qilib beramiz buni ham. Bu ham yangilik gullar. Mehmonxonaga va yotoqxonaga qo'yiladigan gullarimizni mana sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda yangiliklarimiz ham bor ekan, a? Bu yerda yangilik gullarimiz bor. Mana malacha gullarimiz, dara gulini ham ko'rsatdik buni. Mana taylari Xitoy фабричный, mehmonxonalarda goldmi, high-techmi, hamma nimaga tushaveradi. Guli bilan birga uyg'un tushgan. Buni narxi 320 ming so'm qilib beramiz buni. И bu gulimizdan bor. Bu ham калла guli. Trenddan hech qachon qolmaydi, yuviladi. Hamma ko'rsatayotgan gullarim yuviladi. Buni narxi 300 ming so'm, kamaytirib beramiz. Keyin bu yerda bunaqa gulimiz ham bor. Ромашка gulimiz mana декоративный qo'shimcha зелень lar bilan ishlaganmiz bunda. Hammasini tagiga e'tibor bersangiz, mehmonxonalar uchun gold, sifati yaxshi, original ishlar. Buni narxi 300 ming so'm, kamaytirib beramiz. И bu yerda mana kichikroq gullarimizdan bor. Bu termolarni ustiga, oshxonalarga, yangi kelinchaklardan komodlarni ustilariga qo'ysa bo'ladi. 200 ming so'm, kamini qilib beramiz. И keyin hozirda trendda chiqayotgan bunaqa sumkachalik gullarimiz bor. Mana buni ham gullari yuviladi, ko'rsatsangiz bo'ladi. Toshlar bilan dekor ishlaganmiz. 220 ming so'm qilib beramiz buni. И bu yerda mana стеклярный xohlamasa, mana bunaqa turdagisi ham bor. O'zi sumkachalik. Креативный, chiroyli gullarimiz buni. Buni narxi 250 ming so'm qilib beramiz. Sovg'alarga juda bop ekan. Sovg'alar bor. Sovg'alarga juda ayollarga kerakli gullar bilan mana xursand bo'ladi. Yengil, narxlar unaqa qimmat bo'lmagan. Hammasini narxini tushirib beriladi. Bu tarafda ham haligi sovg'aga berilgani, ha? Sovg'aga Gullarimiz. beriladigan gullarimiz. Misol, mana bu oddiy vazani tanishtirsak, bu Xitoy фабричный, chinnidan tayyorlangan bu. Ichlarini ham unaqa qilsangiz bo'ladi. Men hozir sotuvdagi narxida 190 ming, savdolashilgan narxida aytdim. Sotuvda bularimiz 160 ming so'mdan chiqarib bera olamiz. Bo'ylari baland, 30 santimetr chiqadi. И bunga ham живой solsa bo'ladi, suv ko'taradi, ham sun'iy gulga aytaveradi. Bu yerda vazalarimizni hammasini ko'rsatsangiz bo'ladi. Bular narxi shunaqa 160 ming so'mdan tayyorlab beryapmiz, chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, sindirmasdan idishlari bor, po'kaylarga solib chiroyli qilib chiqarib beramiz. Bu ham haligi boya aytganingizdek Boya sumkachalik ko'rsatgan vazamiz. sumkachalik gul tayyorlaganimiz, bunisi tayyorlanmagan holatda. Bu idishimizni o'zi 120 ming so'm. Sovg'alarga judayam ma'qul keladi. Mana выбор larimiz judayam ko'p vazalar. Pastdagi gullarimiz ham kichkina. Pastdagi kichkina gullar кухня lar uchun, спальный xonalar uchun moslashgan. Bu gullarimiz 50 ming so'mdan. Ko'rsanglar bo'ladi. Idishlarini, gullarini har xil qilib tayyorlab berish xizmatimiz bor. Sovg'aga ham opa aka, opa Sovg'aga, singillarga подарочный bergani. sumkalariga solib, chiroyli qilib jo'natib beramiz. Доставка ni ham o'sha aytganimizdek hamma viloyatga bor. Доставка xizmatlarini ham yo'lga qo'yganmiz. Mana tepada ham har xil vazalarimiz ham bor ekan demak. Mana. Endi Barno opa, bu tarafdagi метражный gullarimizni aytaylik-da. Метражный gullarimizdan ham ko'pchilik so'raydi baribir. Bu metrajli gulimiz bor. Buni bo'yi 150 santimetr chiqadi. Narxi 20 ming so'm. Agar оптом oladigan klientlar uchun narxi yana tushiriladi. Bu bargimiz, bu gulimiz ham shunaqa, bo'yi 150 santimetr. Buni narxi 30 ming so'm qilib belgiladik. Buni guli ko'proq, qalinroq ishlangan. И bu yerda arzonroq variantimiz bor. Mana buni ko'rsangiz, 18 ming so'm. Guli ozroq, 18 mingdan qilib beramiz. 210 santimetr bo'yi buniki. Buni расцветка larini ko'rsatsangiz bo'ladi mana. Har xil Qizili, ranglardan bor. oqi, ha, Oq, mana. qizil, pushti, sarig'idan ham bor Mana ekan. sariq, hamma rangidan bor. И keyin barglarimiz bor. Barglarimiz оптом пачка narxiga oladigan bo'lsa 55 ming so'mdan, donaga oladigan bo'lsa 6 ming so'mdan. Albatta, bizga оптом narxda ham kerak, chunki klientlar yozishdi, savdoga, do'konga olgani qancha qilib berasizlar deb, ularni ham arzonlatib beramiz. Hozir 12ta, 12 donada bunaqada uzunlikda bo'ladi, 12ta bo'ladi shundan. Buni santimetri 220 bo'ladi. Agar pachkaga oladigan bo'lsa, bunisi 55 000 so'mdan, buni katta barglilarimiz bor, bunimiz 60 000 so'mdan. 12ta bo'ladi buni ichida. 12 dona. 12 dona, 220 santimetrlikdan 12 dona bo'ladi. Ho'p. Ha, so'yli nimalarimiz, chinlarimiz, sun'iy chinlarimiz Sun'iy bular. Chimlarimiz bor, mana ko'rsangiz bemalol buni grantni oldiga ishlagan keladi, bemalol tashlab, mana yuvsa, tayyorlasa bo'ladi. Mana mahkamlangan, hech narsa bo'lmaydi. Bularni narxlarida ham 85 000, 80 000dan qilib beryapmiz. Оптом oladiganlar sizga aloqaga chiqsa, kamlarini yana ham tushirib beramiz. Qancha ko'p olsanglar, shuncha arzonlashadi оптом iga. Bunisi Zebrlarini ko'rsanglar bo'ladi, mana bunda ham boshqacharog'i. Kecha narxlarini aytish esimizdan chiqibdi. Ha, bunisi arzonroq varianti. Bunisi arzonroq varianti, 70 000 so'mdan. Оптом olsa, yana gaplashamiz. Ana, qadrdonlar, aytib o'tganimizdek, har qanaqa qaysi gul bo'lishi qat'iy nazar, uch donadan oshiqcha ortiq olsanglar, оптом hisoblanadi bu. Donaga bo'lsa, dona narxini ham aytdik, оптом iga yana ham arzonlatib beramiz. Kommentariyada yana savollar bo'lsa, bemalol qoldirsanglar bo'ladi. Mana bu yerda yana yangiligimiz Bu bor ekan, demak. Yangiligimiz bor. Bu mana hozir yopilgan holati, mana bu ochilgan holatda. Kecha sizga ko'rsatamiz dedik, esimizdan chiqibdi mana. Bo'yini ko'tarib, tushirib, o'stirib, mana qilsak bo'ladi. Bu kafelar uchun qilinsa Kafelar. bo'ladi. Mana shu holatda buni o'zini anaqasiga bog'liq, mana ko'taradi. Qancha tushirsa, ko'tarsa, narx anaqasi baland past bo'laveradi. Uzaytirmoqchi bo'lsa, bo'y pasayadi, ko'tarmoqchi bo'lsa, balandlashadi. Buni shu turish holati 300 000 so'm deb hozirda sotuvda bor. Yana Yig'ilishlari ham yig'ilishlari ixcham ham oson, yig'ilarkan, ixcham, yig'ilganda. Unaqa qiyin emas, yuvishga oson bu ham. Orqalari mana bunaqa nima chiqib ketib qolmaydi. Bemalol qo'yib, suv sepib sepib yuvsa bo'laveradi. Yog'ochdan ekan bular. Yog'ochdan mana. Videoyimizda eng katta yangilik shunisi bo'ldi. Kafelar uchun bemalol, mana bo'yini o'stirmoqchi bo'lsanglar, pasayadi. Mana уже cho'zilib, bo'yi past holatda bo'ladi. Bo'yini o'stirmoqchi bo'lsak, uzunligidan jicha kamayadi. Ko'tarsak, ko'tarilaverar ekan, demak. Ko'targan holatimizda shu holatda to'xtaydi. Hozir videoda yana ham sizlarga ko'rsatib bera olmayapman. Mana uzoqdan olsam, mana hozir 2,5 metrdan oshdi menimcha shu holatda. Shunaqa bo'ldi. Hozir bo'y past hol, 60-70 santimetr bo'ladi bo'yi shunda 220 holatida. И mana 1,20, 1,30 holatida mana 1 metrdan oshadi. Kafelarga juda bop ekan, demak. Kafelarga, uylarga, misol hovlilarga, so'rilarni atroflariga qilsa, chiroyli chiqadi. Беседка larga ham Да, aytadi. Беседка larga qo'ysa ham rosa chiroyli. Bu o'zimizga ham yangilik keldi, Sfandiyor, bu ishlarimiz. Mana endi bugundan sotuvga chiqardik o'zimiz ham. Mana shu turgan holatda 300 000 so'm. 300 000 so'm shu 300 000. holatda. Shu holatda turishi endi mijozni o'ziga bog'liq. Qaysi tarafda qiladi, bo'yi uzunmi, kaltami, o'zini xohishi. Mana bu ham qimmat emas, juda ham o'ziga mos chiroyli narxda aytildi, 300 000 so'm. Ana, qadrdonlar, yangilik so'raganlar uchun ana yangilik, yangilik bo'ldi. Aytib o'tganimizdek, оптом ga olsanglar, uchtadan ortiq bo'lsa, оптом hisoblanadi. Qolganlar donaga ham chiroyli narxda qilib beriladi. Do'konga olmoqchi bo'lsanglar ham arzon narxda qilib beramiz. Ko'pchilik yozishdi, boshqa viloyatdan ham telefon qilishyapti. Savdogar, tadbirkorlar, akalar, opalar bemalol aloqaga chiqsanglar, arzon narxda qilib beramiz. Qadrdonlar, gullarimiz, mebellar juda ham ko'p. Manzil Andijon shahar, Yangi bozorda. Nomerlarimizni ham qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar, ma'lumotni to'liqroq berib o'tamiz. Telegram, WhatsAppimiz doim ishlab turibdi.